Assalomu do'stlar, biz sizga juda ham oddiy bo'lgan bir g'aroyib fokusni ko'rsatamiz. Bir yaytda videodan mana ko'rib borasizlar, sizlar ham o'rganib olasizlar. Qani ketdik. Mixni qo'yamiz, bu bitta mixni ustiga 15 ta, 20 ta, 30 ta, 40 ta mixni shuna taklayman. Shiqayt tegmaydi. Yoqsa pastga like bosasizlar, yoqmasa negativ yozishlaring shart va sog' bo'lasizlar. Oddiy. Buni hamma qilsa bo'ladi, faqat aqlni jiddiy ishlatish kerak xolos. Bizning fokuslarimiz, bizning nimalarimiz unaqa sir tutilmaydi. Bizga hamma yo'q, ochiq oydin. Kimdir shu narsalarni o'rganib, nima qilsa biz shundan xursandmiz. Hozir joyimiz nozik ekanligi uchun kecha nima bo'lib qoldi hozir. Yoqsa like bosasiz, pastga qilib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar.